Assalomu alaykum, hurmatli Shohona Mebel jamoasi obunachilari. Navbatdagi obyektimizni topshirib olganmiz. Bu xonadonimizga qilib bergan ishimizni katta uylarga chiroyli qilib garderob mebellarni qilib berganmiz. Chiroyli qilib mana o'zingizlar ko'rib baho bersanglar bo'ladi. Garderob mebelimizga premium sifatdagi mexanizmlarni qo'yib berganmiz, ko'rsanglar bo'ladi. Nisco brendidan oyoq kiyim taxlaydigan polkamizda aylanadigan chiroyli mexanizmlarda iloji boricha qulaylikni ko'proq qilib ketganmiz, ko'rsanglar bo'ladi. Yana bir qulayligimiz bu xonadonimizga burchak qismlariga chiroyli qilib uzun kiyimlarni ichiga veshik qilib berganmiz. Kimga shunaqa sifatli mebellar xizmati kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli qilib ishlaringni bitirib beramiz. Shohona Mebel sifat bilan gapiradi, eslab qolinglar.